biz hozir bulung'ur tumanidagi markaziy shifoxonaga tashrif buyurdik ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan xabarga ko'ra bu yerda 5 kishi batulizm xastaligiga chalinibdi keling holat bilan birga tanishamiz aniqlanishicha bulung'ur tumani tibbiyot birlashmasi qabul bo'limiga 7 fevral kuni tumanning mingtepa mahallasida yashovchi 2001 yilda tug'ilgan EI tez tibbiy yordam mashinasida olib kelingan tibbiy tekshiruvdan so'ng unga batulizm tashxisi qo'yilgan ammo intensiv davo muolajalari hamda botulizmga qarshi zarbdor berilganligiga qaramasdan EI ning ahvoli og'irlashib 8 fevral kuni tungi soat 3:30 larda olamdan o'tgan nafas olish qiyinlashgan kerakli yordam shifokorlar tomonidan ko'rsatilgan apparat ol ham kelgandan oshqozoni yuvilib tozalovchi xua qilinb aki ko'mir tabika berilib boyag'i zardab qarshi vaksinamiz qilingan lekin unda og'ir bo'lgani uchun aholi a apparatga ulangan yordam ko'rsatilgan lekin bemol ahvolda ijobiy tomonga o'zgarish bo'lmagan shifokorlar tomonidan kerak hamma yordam ko'rsatilgan shunga qaramasdan bemor o'lim holati kuzatilgan mutaxassislardan olingan ma'lumotlarga qaraganda konservadan zaharlanish holati besh kishida kuzatilgan bo'lib ularning ikki nafarini ahvoli yaxshi juma kuni uyda hashar qildik o'g'ilcham turmush o'rtog'im qo'shnilar hashar qildik tagi svesh tayyorlangan osh qildirgandik keyin qo'lda qo'l bila yopilgan marnovkadan ochib ochib iste'mol qildik uni soat где то o'n ikki yarim bir arafalarida edi bu kuniga soat o'n bir yarim o'n ikkilarda bir sutkadan o'tib o'tmas alomati meni o'zimda sezildi o'zi nima bo'lgandi o'zma fermerda ishlardim uyiga bordik osh yedik bankaicdikshundan bo'ldi alomatlarini qachon sezdingiz alomatini bir kundan keyin beshinchi kuni abedda yegan bo'lsak oltinchi kuni abedda qusishni boshladim hozirda bir ayol va bir o'spirin yigit jonlantirish bo'limida qolmoqda tezlikda bemorlarning oshqozoni yuvilib tilangan ko'mir tabletkalari berilib birinchi yordam ko'rsatilib tozalov sh qilindi va bemorlarni zudlik bilan shifoxonaga yotqiziib zardab qarshi vaksina standarti asosida bezretкa usuli bo'yicha qo'yildi hasharga ketgan o'g'lim og'ir holatda qaytdi deydi yigirma yil farzandini oq yuvib oqtaragan onaizor <laughs> uyda hashar bo'lgan keyin bolam borgan keyin abedda osh qilgan keyin o'sha bankadan ochgan konservalangan keyin qo'shnisi kelib yegan aytyapti yomon ekan deb aytdim dedi. yo'q hech narsa qilgani yo'q deb yedirdi shuni deydi keyin ular uyida ukol olgan bir og'iz kelib aytsa bo'ladiku to'g'rimi uka mana biz shunaqa ukol olyapmiz siz ham bolangizga qarang deganda men vaqtda olib borardim bolam bildirmay o'tkazib yuordi sog'lom bo'lib borgan bolam tobitda keldi uyimga bulung'ur tumanida bu kabi holatlar oldin ham kuzatilganmidi ikki ming yillar bo'lmagan lekin bu kasal bilan albatta murojaat qilgan kasallar bo'lgan lekin o'tgan yili bunaqa holatlar kuzatilmagan bu yil birdaniga massовый bitta oilada 5 kishida kuzatildi и bitta смертельный оход bilan bu endi katta kattalt konservadan zaharlangan 4 bemor reanimatsiya postida statsionar sharoitida davolanmoqda fuqarolardan qo'lbola tayyorlangan konserve mahsulotlarini iste'mol qilishda ehtiyot bo'lishlarini so'rab qolamiz bu kun chingiz norqulov bahodir shafiyev samarqand